O'rtaroqda teng bo'lsin. To'xta, ikkalamiz bir tushirib qo'yay. Yerlar bo'lsa, O'rtaga o'tiramizda, man ikov o'tiraman. So'ng bu yoqqa shiljiverasizda. Ketdik mana narxi qirg'i. Rasmga tushirib qo'y, so'ng video qilaman endi chiqishda. Shahruz yaxshilab assistent ekan biza. Endi bu yoqqa ketdik. Yo'q, bismillahirrahmanirrahim. Zo'r ekan, a? Ya, ana bir odam kelyapti. Yaqin qolib ketamikan. Tomosha qilib kiyinmanamikan? Bilmayman, aytib. Ya, mana yoqda qolib ketdi, yoqdan ham bu yoqqa pul yurmaydi. Yo'q. Ya, pochta kelyapti endi. Hayla odam bor. Odam bor, Nima odam. qilasiz? Ha. Bitta ikkita posta o'tkazadi arada. Ha. Ha, bir ketganlar posta. Ma'niqlarga qaranglar, pastlarga qaranglar. Ye, ye. Do'nam. Qoyilsan. Anaqa. Kelgan joylarimiz kecha. Ha, yotgan joylaring ham turibdi ekan. Man eng do'ngiga chiqar. Ye, ye, do'nga chiqar ekanmiz. Ha, mana bu yerda to'g'ri ekan. Bitta odam kelyapti. Chiqasiz. Birovlar bitta mana bitta o'zi ketdi. Bunda aylanib kelarmikan? Ha, Bu yoqdan kelasizda. Man ikkita. Mana kelyapti bittasi. Tepaga chiqarib ekan. Tepaga. Tepaga. Uchiga borib qaytib. Unda ko'pda birov. Shu birov borib, birov kelyapti. Ichidan ham daraxtlar, ichidan daraxtlarga borasiz. Haloling bilsin Yaponiya. Yaponlar o'tganmi? Ha. Ketaylar-da. Toshkent uylardami? Mana qilmadi. Toshkentliklar ishlatyapti. Ha, sotib oldim. Istalmalarda bir o'ynab o'tayotganda. Qara, ye, ye, har qayerga chiqasan, qara, ye. Ana turbadan tushayotgan suv. Onglar, ey, dunga chiqib ketishlar. Oqgina. Va, va. Eng asosiy yer Chiroqda tushgan. tushaveradi. Ha, ko'raveraman. Qara, uchiga chiqib, Qayta ekan. yana qaytayotganda. Teshiklardan chiqish kerak ekan, suv yo'q ekan. Yoqlardan kelayotgan soylar suvni shunga burganda yerdan yo'l qilib Mana suv kelyapti, hayla, hayla, suv kelyapti. Mana. Mana sharshara ayla tushyapti suv Ha, sharshara. anaqa keyin. Turbamni aylantirib o'sha tushirgan. Hay, bolalar, hay, oldida bolasi yerga cho'milsa kerakdi. Hay. Cho'mil, hay, pastda sharsharasam. Kesak bo'lar ekan. Yangam aytgancha sher. Suvlarga cho'milib. Sher kelib o'tirib ketsak bo'lar ekan. Uni qayerdan Ha, aylanib pastga tushgandan keyin aylanib Ha, keladi. boya birinchi Hayla bega kelyapti. kelish kerak. Hayla u piyoda kelyapti odamlar. Ye, ye. Yo'lakcha bor ekan shaharda. Ekanmiz. Arqadan qarasa, ye. Ha, tomosha Tog'ni qilayotgan ichiga chiqasiz hozir. Arqadan qara. Tomosha qilayotgan joylar bor ekan. Ikkita tros olib chiqib, uchta tros. Tros endi. Mana bu kelgandan keyin bir o'ynab ketadi. Va odam yuragi Qara, hozir asta-asta bo'lib qoladi shuga kelgandan. Ye, ye. Buni Nardan pastga, qo'yilsami? nardan pastga tushgan uchun tez ketadi. Ha? Yo'q. Yag'am shunday ketyapti. Yag'am shunday ketyapti. Ha. Ha, baribir o'zi bor. Ana shu yerga toza astalashgan. Ey, anaqdan kelgan mana yerga qarang. Ha, tepaga chiqish astalash ekan baribir. Pastda va tepaga qiyinda. Pastga baribir ketaverasiz. Mana shu. Ha, mana anaqa, anaqa. Mana. Araqlarni aralarda olinlar. Alloh. Eng tog' uchiga chiqing. Lekin qo'yilsanda mana shu qurg'onidan. Pastga qaras, orqaga qarasam odam yuradi o'sha yoqqa. Ye, ha. Telefonga ham tushiraman, gupillakam ertaga gasht tashlaydi. Ey, telefon. O'tkazib beradi, ha? Ha, Tashlayveradi. Tashlaydi. Ikki kishi ketyapti. Lekin pastga tez ketyapti. Pastga tez ketadi. Pastga tez ketadi. Bu yoqqa tepaga. Qara, Quloq osti ye, ekan. Ha, yo'q, bityapti, mana do'ngga chiqyapsiz toza. Ha, bundan maraqa uyda ekan shekilli. U yerda boyagicha anisi bor, qutichasi Aylanib aylanib chiqadi. keladi. Voh, voh. Savolda do'ngga chiqaversang, ana shu bitib chiqib ochiladi, xuddi. Hali eng do'ngiga kelyapmiz. Voh, voh. Hey. O'sha mo'ljallagan. Bitta bu Toshladi. Qara. Boshqa urilgan deb o'ylaydi ekansizda. Tavba. Orqamga qarasam boshim. Orqaga qarasang, вообще orqaga qara. Вообще takta qolib ketdi orqa. Orqaga qara. Pastga qarayli, chimchiqchada yo'q. Pastga oldi, pastga boshingda. Chimchiqlar, mana Toshlar yerga chiqishda yana tezlashib ketdi ekan mana shu yerda. Qara, chuqurlikni qarasang, chuqurlikni orqaga qara. Mana ekan hali. Orqaga qarasan. Ko'rdim, voy, ko'rdim. Ha, quloq bir ochildi.